Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, qadrli do'stlar. Surxondaryolik futbol muxlislar nomidan biz viloyat hokimiga murojaatnoma yo'llamoqdamiz. Ulug'bek Berdiqobilovichga murojaatnomamiz. Qadrli do'stlar, jamoamiz 2 yil mobaynida futbolistlardan qarzdorligi bor. Shu masalani amalda yordam berishini so'rab qolamiz Ulug'bek Berdiqobilovichdan. Shu masala bo'yicha RL kompaniyasi ham juda qiynalmoqda. RL kompaniyasi rahbariyati bizga ajoyib sharoitlar yaratib bermoqda. Surxondaryoda stadionlarda rekonstruksiya ishlarini olib bormoqda. Hozirgi kunda fan klubga ham e'tibor qaratmoqda. Biz RL kompaniyasidan minnatdorchilik bildiramiz. Murojaatnomamiz faqat Ulug'bek Berdiqobilovichga shu masalani amalda yordam berishini surxondaryolik futbol muxlislar nomidan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari hamda Surxondaryo viloyat hokimi Ulug'bek Berdiqobilovich. Biz surxondaryolik muxlislar, Surxon jamoasining fan klub a'zolari sizdan shuni iltimos qilib so'rab qolmoqchimizki, Surxon jamoasining o'tgan mavsumlardagi nima qarzdorligi borligi sababli o'sha qarzdorliklarni bartaraf qilishga uzishga sizdan amaliy yordam so'raymiz. Biz surxondaryolik muxlislar uchun yaratib berilayotgan sharoitlar, ya'ni kim Surxon jamoasining hozirgi homiylari RL kompaniyasiga minnatdorchilik bildiramiz. Shuning uchun Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Berdiqobilovich sizdan bitta iltimosimiz, shu qarzdorliklar bartaraf qilishga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Berdiqobilovich. Sizga biz Surxondaryo futbol muxlislari nomidan shuni ma'lum qilamizki, bizning futbol muxlis jamoalarimiz juda qiyin ahvolga, futbol ishqibozlari. Shuning munosabat bilan mana RL kompaniyasi yaratib berayotgan sharoitlardan bizlarga, muxlislarga, fan klubga yaratib berayotgan sharoitlardan biz juda mamnunmiz. Shu masalada sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz, futbol o'yinchilarimizni qarzdorlik munosabati bo'yicha amaliy yordam ko'rsatishingizda sizdan iltimos ham qilib qolamiz. Amaliy yordam ko'rsatishingizni sizdan so'rab qolamiz.